Endi tuyim bo'ladi. Toy bola, bizni patinka qani? Mana shu yerda turibdi. Bugun buni tapichkan kelib ketaman. Ana shu yaxshi-ku. Tapichka bo'lsa tapichkada. Ana endi tuyim bo'ladi. Ko'chaga boraylikmi? Toy bola, bizni tapichka qani? Mana tapichka, ana krosovka. Oqlaymizki. Tapichkani kecha kiydim-ku, bugun etikni kiyaman. Toy bola, bizni krokodil tufli qani? Mana oqlaymizki. O'zi bunday o'ylab qarasam, odam oyoq yalang yurishi kerak, u foydali ekan odamga. Dada, ana shu gulni onamga bersan, nima deysiz? Yaxshi, ber. Tuflim qani? Bayağı nam yok bilmeyi deyilesen. Dana aynı öyle ne? Onası, ya hoş pişir bir, hoş egiz kiptim ona bitti. Onamız sürgülemez, kapatalım.